Salom bolalar, bugun FC'da Open Pack. Qani unda ketdik. Like bosib obuna bo'lamiz. So, birinchi random, qanaqa random? Xullas, promokoddan sovg'a berdi. Nima ekan bu? Promokoddan sovg'a. Bu walkout chiqmoqda. Promokod. Qotib qoldimi? 950 kim ekan? Qotib qoldi-yu. Hozir hozir ishlagandan keyin bo'ldi, ishladi. To'rt o'yinchidan Argentina striker Inter Miami Messi ekan. Messi sotiladigan kartasimi? Sotiladigan Messi berdi. Biraz qancha ketadi? Sotsa bo'ladimi hozir? Oh, oh. Sotilmayotgan hozir. Nima qilishga sotishni? Max qilsa ham sotilmayapti ekan. Turib turaversinchi. Oh, birinchi bo'lib otamiz voucher. Chunki olib beraman bir yo'l bo'lmasam bugunga. Ertaga yangilanish keladi. Yangilanishda qolgan olmoslarni olib qo'yaman. Qaysi bir yotsa bo'ladi. Mana shuni yotamiz. Bismillah, qani? Walkout bormi? Yo'q. Xo'p. Manga nima olishni tavsiya berasizlar menga? Qaysi o'yinchi kerak? O, bizga hozir bizga Hinkapeda ertaga o'rniga Lizarazu'ni olamiz. Keyin bitta mana uni kuchaytirish kerak. Cruyffni o'rniga yangi bitta hujumchi olishim kerak ekan. Cruyffni o'rniga yangi hujumchi. Ertaga yaxshigina olmoslar bo'ladi ertaga. Olamiz oladi. Hozir Jimmy Sharts. Xo'p. Ertaga yangilanishda обед dan keyin yoki 5 larda video chiqadi. Kirib o'chishlaringiz mumkin. Unga bo'lsam biz mana unda 10 plyus qildik, 13 plyus qildik, tushib ketdik o'ynamay. Mana shuncha los. 13 plyus edi. 13 plyusdan Hop, sizlar bilan sizlar bilan birga. Qani? Daily. Sizlar bilan birga shuni o'ynab qo'yamiz bugunga. Hop, like bosib, obuna qo'yib qo'yasizlar. Yangi bu yangi kanal. Hop, Martinelli. Martinelli. Hop. Hoppa. Martinelli. Да, yana keldi. Bo'ldi. Hop, shunaqa qilib, shunaqa gaplar. Evet, bugun hozir soat 4:15 bo'libdi. Bu video 5 larda qo'yiladi. Endi sizlar vaqtlaring. Sizlar vaqtlaring bilan 5 larda qo'yiladi. Hop. Ertaga juda qiziq. Hamma o'yinchilar umuman arzon chiqibdi. Ekranga qo'yib bersam ular bugun xullas ertaga Peter Cech 121 121 Peter Cech 30 mingta shartsga berar ekan. Keyin 119 lar 6 mingta shart. 119 lar juda ajoyib bu. Ha, bu nima bo'lyapti? Teksibelni. Nima bu? Bu video cho'zib ketyapti. Mana shuni o'ynaymiz. Xullas ertaga bir 50 mingta Gamesga open pack qilamiz. Hamma aktiv bo'lib like bosib turamiz. Aytgancha shu kanal yangi, shuni obuna bo'lib qo'yasizlar. PES ham PES video chiqadi, ham FC Mobile o'yini chiqadi. Ikkita o'yin tomondan aktiv bo'lsalaring hammani o'ynaymiz. Komment ayda qo'ydirsalaring man keyingi videoda birga bir o'ynab olaman video o'rtasida birga bir. Состав dan kim olish kerak deb o'ylaysizlar? Dembeleni olish kerak manimcha, Dembeleni. Lizarazudan keyin sira Dembele almashtiraman. Dembeleni almashtirish kerak, Dembele. Состав qo'yiladi uni. Gabriel Martinelli. Xullas, Cruyffni almashtiramiz. Hinkapedi. Arda Kobelni almashtirish kerak. Peter Chechga yig'ish kerak. Peter Chech olaman masalan. Yana kommentga qoldiringlar var tomonlari ham. Mana shuni oling, siz olaman сразу. Cruyff. Shu Cruyffda hamma kartasi zo'rda, ideal. Просто tentak katta, tentak. Чёткий. Marchisoni ham yaxshi-yu, kuchaytirish kerak. Trangini ham berganim. Salibada oldim kecha. Saliba bu jon vashim bot edi. Kuchaytirib yubordim. Kroosga ber. Kroos to'xtatmasdan. Asab. Kanalga obuna bo'lamiz. Yangi kanal endi 25 ta podpisatsiya bo'ldi. Va o'chiraylik. 25 ta podpisatsiya bo'ldi. Shu kanalga agar 1000 ta obunachi yig'orsa, avgust yo'q, avgustgacha 1000 ta obunachi yig'orsa agar, avgust emas, sentyabrda, avgustgacha, avgust o'rtalarigacha, 15 avgust, 20 avgustlargacha 1000 ta qolsalar shu akkauntni berib yuboraman. Ungacha bir yana normal akkaunt quraman bu akkauntni. Sizlarga berib yuboraman konkurs qilib. O'shaning uchun hamma kanal aktiv bo'lib tursa, like bosib, obuna bo'lib, 1000 ta qilib bersak bo'ldi, shu kanal konkursga beriladi. Gapimga javob. Bitta so'z gapiraman, bitta gapiraman bo'ldi. Ahmix bitta gapiradi. Dembele chetdan. Yo'q, yo'q. Video cho'zilib ketdi. Kesib montaj qilib qo'yaveraman. Saliba, Dembele. Shu Dembele level past bo'lsa yomon yuguradi. It. Mana shunda. Yaxshi. Ertaga juda qiziq omon Open Pack. Zo'r video bo'ladi ertaga. Ochiqlikni qaranglar, hali bor. Bitta shahar, qani. Hop, safe. Ha, Martinelli. Bu tugadi. Full time 5 1 bo'ldi. Ular like bosib, like bosamiz. Komment yozib, obuna bo'lamiz. Qaysi o'yinchilar olishim kerak sostavga? Bo'ldi, stop. Sovg'alar qabul qilib olamiz, chiqamiz. 9 ga olmos mana. Sostavga urib olaylik bitta. Komment yozasizlar. Men sostavga kimga bitta yarim foyda qo'ysa ham uradim baynani. Xo'p, hammaga rahmat. Like bosib, podpisatsiya olamiz va kommentga qoldiramiz nima olishdi.